2000, 3000 dollarlik kiyimni kiysam va bu kiyim menga hech qanday zavq bermasa, men bundan rohatlanmasam va bu kiyimni men birovlarga ko'rsatish uchun olib kiysam, unda men zo'riga loyiqman degan dasturdan kelib chiqib qilinmayapti bu harakat. Bu harakat odamlar meni tan olsin degan dasturidan chiqib kelyapti. Ya'ni ko'rsin meni kimligimni, ko'rib qo'yishsin men shu narsani kiya olishimni, men shu narsani qila olishimni. Bu yerda уже tan olinmagan go'dak obrazi bo'ladi. Tan olinmagan, meni tan olinglar, meni tan olinglar, chunki men shunaqa boylarni taniyman, yirtiq chirtiq kiyimlarda yuraveradi. Men tushunmas edim, shuncha puli bor, shuncha narsasi bor, nega bu bunday yuribdi der edim bir vaqtlar boshida. Keyin tushunib yetdimki, gaplashganimda, maslahatlashganimda men nimani tushunib yetdim: ularda men loyiqman degan dasturini tagida men 10 000 dollarga ko'ylak sotib olaman yoki 100 000 dollarga moshina sotib olaman turmaydi. Men zo'riga loyiqman deganni tagida komfort turadi, mening komfortim, tushunyapsizmi? Va agarda siz Labuten firmasini 3000 dollarlik tuflisini kiying, u sizni oyog'ingizni qissa, sen shunga loyiqmisan, yara bosib yotgan oyoqqa loyiqmisan, deydi ong. Sifatsiz mahsulotni kiysangiz ham ong aytadi, sen shunga loyiqmisan, deydi. Sifatli narsa kiyish kerak, lekin insonni o'zi uchun komfortni yaratadigan, uni sog'lig'i uchun foydani yaratadigan narsani kiyish kerak. Masalan, man samolyotda faqat biznes klassda uchaman. Nima uchun? Mani ko'rib qo'yinglar, man biznesda uchaman deyish uchun emas. Man juda ko'p uchardim, hatto videoga olmas edimda buni. Keyin Munisa aytar edi, Taliya opa, ko'rsatmaysiz a odamlarga mana shu narsalarni, der edi. Man aytardim, man odamlar uchun qilmayapmanku buni, o'zim uchun qilyapman. Chunki 5,5 soat, 6 soat uchish, man yotib ketgim keladi samolyotda, o'tirib emas, man yotib ketgim keladi. Man haligi plastmassali qoshiqlarda ovqat emas, chinni посуда da ovqat yegim keladi, xuddi uyimda yegandek. Shunday ekan, bu man loyiqman, mani ko'ringlar emas, bu man loyiqman, man o'zimni yaxshi his qilyapman, mana bu bo'ladi asl man loyiqman.